Assalomu alaykum. Hunarmand TV YouTube kanalimizga reklama qabul qilamiz. Biznesingizni biz bilan rivojlantiring. Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Bugungi videomizda mana dekor plus jarayonini ko'rishga qaror qildik. Ustamiz mana Qashqadaryo viloyat Kasb tuman Mo'g'lon shaharchasida tugashdi. Hosal abitdan keyin sal qorong'iroq bo'ldi. O'sha elektrik svas bo'lgan, hali ulanmagan. Shuning uchun sal tomliroq xonamiz. Oz narg xonaga ulaymiz udunitil yordamida. Ushbu dekor plastimiz 170 mingdan ustamiz aytishdi, o'zlaridan material kvadratiga bo'lgan. Uchunga uch olmishlik xonamiz, mana shu xonamiz 170 mingdan o'sha hammasi MDF kuli, ZTG'lari, dekor plast, reka, usta haqqi hammasi ichiga kiradi. Telefon raqam qo'yamiz. MDF patolog, dekor plast, pol, shifer, gipsokarton, xohlagan figura, barcha xizmatlar mavjud. Ustachilik, aloqaga chiqaverasizlar, Qashqadaryo bo'yicha imkon darajasida harakat qilishadi, viloyatlarga ham vaqtga qarab. Hozir zakazlar bor, nasib harakat qilamiz imkon qadar. Aboy jarayonlar ham yaqin kunlarda chiqib borishgan. Azizlar zakaz olishadi, murojaat qilaverasizlar. 170 mingdan ustalarimizni o'zidan hammasi. Hozir narigi xona MDF bo'lgan, hozir o'sha xonamizga elektrik svasini olib kelishyapti, o'shani yoqib orsiklar, svetlarni barchasini ko'rsatamiz. Xonamizni ham obzor qilamiz alohida video bilan. Kanalda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying, like istab chiqmasam fikrlarni kutamiz. Mana pollarni ham qo'qishgan. Shugun ish tugagan azizlar. Hammaga rahmat, bizni kuzatishda davom eting. Agar uy egasi olib beradigan bo'lsa 35 ming so'mdan usta haqqi bo'ladi mana shu. O'zlaridan 170 mingdan bo'lgan ekan mana shu dekor plastimiz. Hammaga rahmat, kanalda obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi bo'lsangizlar qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, biz chiqarib boradigan videolarni birinchilarda bo'lib ko'rasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Fikrlarni kutamiz.